Ismim Dilmurod. Yoshim 20da. Hayotimdagi eng katta burilish 8 yil avval bo'ldi. O'shanda ota-onam ajrashdi. Ularning orasidagi sovuq gaplar, uyimizdagi janjallar men uchun juda og'ir edi. Bir kuni onam yig'lab yiqilib ketdi. Oradan ko'p o'tmay u boshqa turmush qurdi. Meni esa to'gamga topshirib ketdi. Men o'sha paytda atigi 12 yoshda edim. To'gam 22 yoshda edi. Yosh bo'lishiga qaramay, u menga ota o'rnida bo'ldi. Oziq-ovqatim, kiyimim, maktabim hammasini o'ylardi. Kechqurun birga choy ichardik. U menga maslahatlar berardi. Men esa quloq solardim. Bir yil o'tgach, to'gam menga qarab shunday dedi. To'gam, Dilmurod, men uylanmoqchiman. Men hayron bo'ldim. Lekin xursand ham bo'ldim. Chunki unga ham baxt tilardim. To'y bo'ldi. Uyimiz to'lib toshdi. Yangi kelin, mening kelinoyim 17 yoshda edi. Kelinoyim juda samimiy edi. Tabassumi bilan uyni yoritar edi. Men bilan singlisiday gaplashardi. O'sha yillar chiroyli o'tdi. Har kuni yangi hidlar, ovqat, choy, yangi pishgan non hidi. Uyimizda kulgu ovozlari yangrar edi. Ammo yillar o'tdi. 4-yilga kelib hammasi o'zgardi. To'gam tez-tez asabiylashar bo'ldi. Ba'zan jahl bilan gapirar. Ba'zan esa butunlay sukut saqlar edi. Uyga kech qaytadigan bo'ldi. Ba'zan kelmasdi ham. Men kelinoyimning ko'zlaridagi nurni yo'qotganini ko'rib turardim. Avvallari doim kulib gapiradigan ayol. Endi ko'pincha jim edi. Bir kuni kechqurun oshxonaga kirib qoldim. U stolda yolg'iz o'tirar edi. Ko'zlari qizarib ketgan edi. Men, kelinoyi, yaxshimisiz? U boshini egdi. Kelinoyim, hammasi joyida, Dilmurod, faqat charchadim. Uning ovozida og'irlik bor edi. Men birinchi marta uning qanchalik yolg'izligini his qildim. O'sha kundan keyin men unga ko'proq e'tibor bera boshladim. Uning ko'zlarida qayg'u yashar edi. Kunlar o'tdi. To'gam ichkilikka berildi. Ko'p ichar edi. Uyga mast qaytardi. Ba'zan butunlay yo'qolar edi. Kelinoyim tobora menga ko'proq gapira boshladi. Biz kechasi ham uyga qolardik. U dardini aytardi. Men esa faqat tinglardim. Bir kuni u menga qarab dedi. Kelinoyim, men faqat tinchlikni xohlayman, Dilmurod. Uning bu gapida yillar davomida yigilib qolgan iztirob bor edi. Kunlar birin-ketin o'taverdi. Uyimizdagi sovuqlik kuchayardi. To'gamning mast holda qaytishlari, ba'zan esa umuman kelmasligi. Barchasi odatiy holga aylanib qoldi. Kelinoyim tobora sokin bo'lib qoldi. Endi uning kulgisini kam eshitardim. Oshxonada ishlayotganda ham yuzida charchoq bor edi. Bir kuni kechqurun men deraza yonida o'tirib kitob o'qir edim. Eshik sekin ochildi. Kelinoyim kirib keldi. U qo'lidagi choynakni stolga qo'ydi. So'ng bir oz jim qoldi. Men unga qaradim. Men, kelinoyi, biror narsa bo'ldimi? U boshini qimirlatdi. Kelinoyim, yo'q, shunchaki gaplashkim keldi. Men kitobni yopdim. U stulga o'tirdi. Ko'zlarini yerga tikdi. Kelinoyim, bilasanmi, Dilmurod, ba'zan o'zimni butunlay yolg'iz his qilaman. Men bu yerda bo'lsamchi? U mayin jilmaydi. Kelinoyim, sen bo'lasan hali, men esa kattalarning muammosida qolib ketdim. Uning ovozida iztirob bor edi. Men nima deyishni bilmadim. Faqat jim tingladim. Tashqarida shamol esar edi. Deraza oynasi sekin taqillardi. Ichkarida esa faqat bizning tovushimiz eshitilardi. Shu suhbatdan keyin biz bir-birimiz bilan ko'proq gaplashadigan bo'ldik. Ba'zan bir piyola choy ustida, ba'zan esa hovlida o'tirib. Lekin har bir suhbat ich-ichidan menga og'irlik qilardi. Chunki men uning qayg'usini ko'rib,
lekin yordam berolmasdim. Bir kuni togam ketayotganida, "Togam, men 1-2 kun bo'lmayman", dedi. Kelinoyim esa hech narsa demadi. Faqat boshini egdi. O'sha kecha uyimiz galati jim edi. Men xonamda kitob o'qirdim. Bir mahal kelinoyimning xonasidan sekin yigi ovozi eshitildi. Men eshik oldida to'xtadim. Ichkaridan kelayotgan yigi qalbimni ezdi. U yolg'iz va bu yolg'izlik uni asta-sekin yemirmoqda. Men eshikni taqillatmadim. Faqat asta orqaga qaytdim. O'sha kecha uyqum qochdi. Ertasi kuni ertalab kelinoyim yuzida jilmayish bilan nonushta tayyorlardi. Lekin ko'zlarida shish bor edi. Men, "Yaxshi uxladingizmi?" Kelinoyim, "Ha, yaxshi." Men bilardim bu yolg'on edi. Bir necha hafta o'tdi. Togamning uyga kech kelishi davom etardi. Ba'zan u mast holda kelar. Ba'zan esa hech xabar bermasdan yo'qolib qolardi. Kelinoyim bu orada tobora ichiga yopinib borardi. Uning ko'zlari avvalgidek chaqnashini yo'qotdi. Men esa ich-ichimdan unga yordam berish yo'llarini qidirardim. Bir kuni kechqurun men oshxonaga tushdim. Kelinoyim stol ustida choy ichib o'tirardi. Men, "Kelinoyi, birga choy ichamizmi?" U jilmaydi. "Kelinoyim, mayli, kel o'tir." Biz jim o'tirdik. Faqat choy quyish ovozi eshitilardi. "Kelinoyim, Dilmurod, sen hech qachon o'zingni yolg'iz his qilganmisan?" Men biroz o'ylab turdim. Men ha bolaligimda ko'p his qilganman. U boshini qimirlatdi. "Kelinoyim, men ham. Ayniqsa so'nggi yillarda juda ko'p." U shu gapni aytarkan ko'zlarida yosh paydo bo'ldi. Men esa qo'limni cho'zib uning qo'lini ushladim. "Men, hammasi o'tadi. Ishoning." U past ovozda dedi. "Kelinoyim, men bunga ishonmay qo'ydim." O'sha payt deraza ortida yomg'ir yog'a boshladi. Tom-tomlari ustida sekin ohang hosil qildi. Uy ichidagi jimlikka bu tovush qo'shildi. Biz uzoq o'tirib gaplashdik. Ba'zan u bolalik xotiralarini aytib berdi. Ba'zan esa kelajakdagi umidlarini. Men sezardim. U menga tobora ko'proq ochilayotgandi. Men esa unga o'zimni bir qarindosh, bir do'st sifatida tutishga harakat qilardim. Ammo yuragimda boshqa bir tuyg'u ham uyg'onayotgan edi. Bu tuyg'uni aytishdan qo'rqardim. Bir necha kun o'tib, togam yana mast holda uyga qaytdi. Eshikni qattiq yopdi. Kelinoyimga baland ovozda gapira boshladi. Men xonamdan chiqmadim. Faqat devor ortidan ularning gaplarini eshitardim. So'ng eshik qarsillab yopildi. Togam yana chiqib ketdi. Uy yana jim qoldi. Faqat kelinoyimning sekin yigi ovozi eshitilardi. Men ichimda bir qarorga keldim. Ichki monolog, men uni bu holatda yolg'iz qoldira olmayman. O'sha kechadan keyin men kelinoyimga yanada ko'proq e'tibor bera boshladim. Uning ko'zlari ko'pincha qizarib turardi. Men esa har safar buni payqardim. Bir kuni ertalab u oshxonada nonushta tayyorlayotganda men kirib bordim. Men, "Kelinoyi, yordam beraymi?" U jilmayib dedi. "Kelinoyim, keragi yo'q, sen o'tir." Men stulga o'tirdim. Oshxona issiq edi. Choy hidi butun xonani to'ldirib yuborgan edi. "Kelinoyim, Dilmurod, sen yaxshi bo'lasan." Men hayron bo'ldim. "Men, nega birdan shunday dedingiz?" U jim bo'ldi. So'ng dedi. "Kelinoyim, chunki sen meni tinglaysan va tushunishga harakat qilasan." Bu so'zlar menga iliqlik berdi. Lekin ichimda ham iztirob uyg'otdi. Kunlar o'taverdi. Togamning ichkilikka bo'lgan qaramligi kamaymadi. Ba'zan u bir necha kun umuman ko'rinmasdi. Bir kuni kechqurun yomg'ir yog'ayotgan edi. Men deraza yonida kitob o'qir edim. Eshik sekin ochildi. Kelinoyim kirib keldi. U qo'lida choynak tutgan edi. "Kelinoyim, choy ichasizmi?" Men, "Ha, marhamat." U choyni quyib berdi. Biz jim o'tirdik.
Faqat yomg'ir tovushi eshitilardi. Kelinoyim, Dilmurod, men charchadim. U bu so'zni aytar ekan. Ko'zlaridan yosh oqdi. Men uning qo'lini ushladim. Men, barchasi o'tadi. Ishoning. U boshini sekin qimirlatdi. O'sha kecha biz uzoq gaplashdik. U o'zining qo'rquvlari, umidlari haqida aytdi. Men esa tingladim. Ichimda esa bir qaror shakllanayotgan edi. Ichki monolog, men bu uyda sukut saqlab turavermayman. U yolg'iz emasligini his qilish kerak. O'sha kundan keyin men kelinoyim bilan ko'proq suhbatlashishga harakat qildim. Har kuni uning holidan xabar oldim. Yuzidagi charchoq sekin yo'qolayotganini ko'rdim. Oradan bir necha hafta o'tdi. Bir kuni ertalab tog'am uyga keldi. U mast emas edi. Ko'zlarida o'zgarish bor edi. Tog'am, men endi bunday yashamayman, dedi. Kelinoyim unga qaradi. Ko'zlarida ishonchsizlik va umid aralash edi. O'sha kundan boshlab tog'am ichishni tashladi. U ishga ko'proq e'tibor qila boshladi. Uyga erta kelardi. Uyimizdagi sovuqlik asta-sekin tarqaldi. O'rnini iliqlik egalladi. Kelinoyimning yuzida yana avvalgi tabassum paydo bo'ldi. Bir kuni u menga qarab dedi. Kelinoyim, rahmat, Dilmurod, sen meni eng qiyin paytlarimda tinglading. Men jilmaydim. Men, bu oila vazifasi. O'sha paytda tushundim. Hayotda ba'zan odamga eng kerakli narsa bir ogiz samimiy so'z, bir quchoq iliqlik. Hozir men mustaqil yashayman. O'z yo'limni topdim. Ammo o'sha yillar, meni katta qilgan yillar, hech qachon yodimdan chiqmaydi. Men o'sha davrni eslaganimda yuragimda ikkita tuyg'u uyg'onadi. Minnatdorchilik va iztirob. Minnatdorchilik chunki men odamlarni tushunishni o'rgandim. Iztirob chunki o'sha yillarda bolaligimning bir qismi